qalbingni uyg'ot nomon alixon bu hayotning imtihoni endi ibrohim alayhissalomning qissalarini o'rganaylik butlarga sig'ingani uchun qavmini va oilasini tark etib ketayotib ularga qarata men sizlarga ham allohdan o'ziga iltijo qilayotgan narsangizdan ham chetlanaman va robbimga iltijo qilaman shoyatki robbimga iltijo qilish ila badbaxt bo'lmasam dedi maryam surasi qirq sakkizinchi oyat ibrohim alayhissalom hammangizni tark etyapman men faqat robbimga iltijo qilaman sizlar ibodat qilayotgan narsalarni ham tark etib ketyapman dedi keyin juda ham ta'sirli ushbu gapni aytdi shoyatki robbimga iltijo qilish ila badbaxt bo'lmasam asa ya'ni shoyatki deb qo'shib qo'ydi zakariyo alayhissalom duosida aslo parishon bo'lmadim demoqda ibrohim alayhissalom esa shoyatki demoqda nima uchun chunki zakariyo alayhissalom senga duo qilganimda aslo parishon bo'lmadim deb o'tgan zamonni qasd qilmoqda ibrohim alayhissalom esa kelajagi haqida tavoze qilmoqda u zot shoyatki robbimga iltijo qilish ila badbaxt bo'lmasam deganlarning ma'nosi balki badbaxt bo'lmasman degani emas u kishi avval ham duo qilganlar va badbaxt bo'lmaganlar shunchaki tavoze yuzasidan qilaman deya olmas edilar bu tavozelarini asa kalimasi bilan bildirib qo'ymoqdalar yuqorida aytib o'tganim kabi insonlar mening oldimga kelib nima qilishim kerak ko'p duo qilyapman lekin duolarim ijobat bo'lmayapti alloh duolarimni ijobat qilmayapti shunga nima deysiz deyishmoqda eng avvalo shuni bilishingizni xohlardim alloh taolo faqatgina sizga emas butun olamga rizq bermoqda iymon keltirganga ham iymon keltirmaganga ham ularning ham ishlari farzandlari xursandchiliklari dasturxonda taomlari yuqori lavozimlari bo'lgani kabi ular ham kasal bo'ladilar shifo topadilar vafot etadilar yaqinlaridan ishlaridan ayriladilar ya'ni duo ahli bo'lganlar ham bo'lmaganlar ham bu dunyoda goh xursandchilik va baxtga goh qiyinchilik va g'amga duch kelmoqdalar robbimiz ne'matlarini faqatgina iymon keltirganlarga emas inkor qilganlarga kofirlarga va gunohlarga to'la hayot kechirayotganlarga ham bermoqda ne'matlarni to'xtovsiz berishda davom etmoqda ularni qachon berilishini ham qachon olinishini ham o'zi juda yaxshi biladi va holbuki alloh rizqni tor qilur va keng qilur baqara surasi ikki yuz qirq beshinchi oyat beradigan ham oladigan ham allohdir alloh rizqni biroz toraytiradi ya'ni maoshingizni kamaytiradi sog'lig'ingizni olib qo'yadi ba'zan qiyinchiliklar beradi ba'zan barcha qiyinchiliklarni tortib oladi bularning barchasi alloh taoloning o'zigagina xosdir demak duoning maqsadi alloh taoloning huzurida taslim bo'lishdir beruvchi ham oluvchi ham faqatgina u ekanligini biz esa muhtoj ekanligimizni e'tirof etishimizdir ya'ni duo faqat ehtiyojlarni so'rash vositasi emas alloh bilan so'zlashish vositasidir fir'avn davrida yashagan bir mo'min kishi duoga oid munosabatimizni quyidagi birgina jumlada ifodalab beradi men ishimni allohga havola qildim g'ofur surasi qirq to'rtinchi oyat tafvid kalimasi arab tilida bir narsani boshqa narsaga bo'ysundirish ma'nosida ishlatiladi misol uchun bir kishi boshqasiga vazifa berdi ish aytdi shunga taffid deyiladi qadimiy arab tilida bayni va baynahu faftah degan jumla bor bu yerdagi faftah kalimasi ham o'sha mastardan olingan buning ma'nosi bu odam bilan mening hamkorligim bor deganidir men qalbimda nimani his qilayotgan bo'lsam alloh taolo o'sha narsani men bilganimdan ko'ra yaxshiroq biladi chunki men alloh taolo bilan taffid hamkorlikdaman shuning uchun alloh taolo iroda qilgan barcha narsalarga taslim bo'lish bilan kifoyalanib shuning o'zi bilangina cheklanib qolmayman men undan o'zim yoqtirgan narsani so'rasam albatta u zotga ham ma'qul bo'lmaydi chunki u masalaning boshqa tomonini shu voqeaning davomini natijasini ham ko'ra oladi shuning uchun alloh taolo siz bilan men kutgan paytda duolarimizga javob bermagani uchun u bizga befarqlik qilmoqda deya davo qila olmaymiz biz allohga ishonar ekanmiz uning biluvchi ekaniga ham ishonishimiz lozim biz ojiz gunohkor bandalarmiz hatto farishtalar ham alloh bildirgan narsadan boshqasini bilishmas ekan qur'oni karimda farishtalarning quyidagi gaplari keltirilgan bizda sen bildirgandan boshqa ilm yo'q baqara surasi o'ttiz ikkinchi oyat alloh taoloning go'zal ismlaridan biri alim ya'ni hamma narsani bilguvchidir biz bilish nima ekanini bilamiz lekin alloh taolo haqiqiy ma'noda biladi orada yana bir farq bor alloh taolo bizni onamizning qornidan chiqarganini aytadi alloh sizni onalaringiz qornidan hech narsa bilmaydigan holingizda chiqardi nahl surasi yetmish sakkizinchi oyat u zot sizni onalaringizning qornidan chiqardi siz o'sha payt yangi tug'ilgan bo'lganingiz uchun hech narsa bilmas edingiz demayapti men sizlarni onalaringizning rahmidan hech narsa bilmaydigan holda chiqardim demoqda ya'ni insonlar alloh biladigan narsalarni bilmasligiga ishora qilmoqda alloh biladir siz esa bilmaysiz oliy muron surasi oltmish oltinchi oyat bu oyat iymonimizning bir parchasi bo'lishi lozim alloh biladi men esa bilmayman keling shu haqida gaplashamiz men hamma narsani juda yaxshi bilaman deb o'ylayman lekin aslida hamma narsaning eng yaxshisini alloh taolo biladi ishlarning o'z o'rnida ketishi ajoyib deb o'ylayman mana shu ishni egallashim men uchun eng yaxshisidir deb o'ylayman agar mana shu baloni boshimdan daf qila olsam qolgan hamma ishim o'z joyiga tushib ketadi deb o'ylayman biroq alloh taolo shu ishlarning barchasini mendan ko'ra yaxshiroq biladi men bilganimdan ko'ra million marta ko'proq yaxshi biladi men o'zim uchun eng xayrlisi qaysi biri deb o'ylasam o'sha uchun duo qilaman inson sifatida shuni qilish qo'limdan keladi alloh taologa faqatgina o'z fikr doiramizga siqqan bilimlarga tayangan holdagina iltijo qila olamiz lekin ming bor shukurki alloh taolo sizdan mendan va hammamizdan ko'ra yaxshiroq biladi bu duolarni ijobat qilish ham o'ziga xos mukammal ilm bilan bo'ladi sizga darrov javob bermasligi siz so'ragan narsani o'sha ondayoq yubormasligi siz uchun eng xayrlisi mana shu bo'lgani uchundir islom tarixida bu mavzudagi eng go'zal misollardan biri iso alayhissalomning is havoriylari bilan bo'lgan voqeadir islom tarixi va iso alayhissalom deyapman chunki barcha payg'ambarlar islomdandirlar havoriylar ey robbimiz sen tushirgan narsaga iymon keltirdik va payg'ambarga ergashdik bas bizni guvohlik berguvchilar qatorida yozgin oliy imron surasi ellik uchinchi oyat deya duo qildilar iso alayhissalomning yordamga muhtojliklarini quyidagi oyati karimada yaqqol ko'rishimiz mumkin iso ibn maryam havoriylarga kim alloh uchun mening yordamchim bo'ladi deganida havoriylar biz allohning yordamchilarimiz dedilar sof surasi o'n to'rtinchi oyat oyati karimaning oxirgi qismiga yaxshilab e'tibor berishingizni xohlardim alloh taolo iso alayhissalomning dushmanlari borasida biz ularning dushmanlari ustidan yordam berdik demoqda lekin tarix sahifalariga nazar solganimizda tavhid ahlidan bo'lgan insonlarning xususan iso alayhissalomning havoriylarining ko'pi o'ldirilganini ko'ramiz boshqacha qilib aytganda alloh taolo ularga o'ziga xos uslubda yordam berdi bizning nazdimizda ular zolimlar qo'lida o'lib ketdilar lekin alloh taoloning bundagi hikmatini siz bilan men bilmaymiz yana bir misol sifatida ibrohim alayhissalomni olaylik ibrohim alayhissalom o'z zurriyotidan qur'onni o'qiy oladigan oyatlarni tadabbur qiladigan bir farzandi bo'lishi uchun robbimiz ularga o'zlarining ichidan ularga oyatlaringni tilovat qilib beradigan kitobni va hikmatni o'rgatadigan ularni poklaydigan payg'ambar yubor deya duo qilmoqda baqara surasi bir yuz yigirma to'qqizinchi oyat ibrohim alayhissalom halilulloh edilar u zotning payg'ambari edilar ibodatlarda ham amallarda ham barcha bandasidan yuqoriroq turadigan bandasi edilar ana shunday zot chin qalbdan xayrli duo qilmoqdalar mana shunday go'zal duo darhol amalga oshdimi yillar hatto asrlar o'tib faqat alloh taoloning o'zigagina ma'lum bo'lgan munosib vaqt kelganida ibrohim alayhissalomning duolari ro'yobga chiqdi sevikli payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam dunyoga keldilar bu duoning amalga oshganini bilish uchun shuning o'zi yetarli bo'lmadi ya'ni qirq yil o'tdi u zotga vahiy nozil bo'la boshlaganida oradan yana qirq yil o'tgandi buning sababini siz bilasizmi men ham bilmayman shunchaki hamma narsaning eng yaxshisini biladigan zot shunday bo'lishini iroda qilmoqda u biladi biz esa bilmaymiz duo qilayotganda yodimizda tutishimiz kerak bo'lgan narsalar eng avvalo yaxshi bilib olishimiz kerak bo'lgan eng asosiy nuqta so'rashni biladigan darajaga ko'tarilishimiz lozim ikkinchidan esa o'zimizga nafsimizga yoqadigan narsalarni so'rayvermasdan duo qilayotganimizda ey allohim sendan so'rayotgan narsamda men uchun yaxshilik bo'lsa o'sha narsani menga muvaffaq qil agar o'sha narsada men uchun yaxshilik bo'lmasa sen bergan taqdirga roziman deb aytishga aytibgina qolmasdan allohning berganiga rozi bo'lishga odatlanishimiz kerak mening taqdirimdagi sinovlar juda qiyin hech kim mening ahvolimga tushmagan aytishga oson demang boshimizga tushishi mumkin bo'lgan har qanday holatga o'xshash holatlar ularning yechimi qur'oni karim oyatlarida zikr qilingan masalan kasal bo'lganda aytish uchun ayub alayhissalomning quyidagi duolari keltirilgan albatta meni zarar tutdi sening o'zing rahmlilarning rahmlisisan anbiyo surasi sakson uchinchi oyat ayub alayhissalom butun badanlariga yaralar toshib azoblanar ekanlar alloh taologa iltijo qilib ey allohim meni zarar tutdi demoqdalar ortidan allohim menga shifo ber deganlari yo'q chunki shifoning o'zlari uchun xayrli yoki xayrli emasligini bilmaydilar faqatgina robbilariga yuzlanib ey allohim menga sendan bo'lak muhabbat marhamat shafqat ko'rsatadigan zot yo'q buni bilaman azoblar iymonimga putur yetkazmadi iztiroblar iymonimni susaytirmadi demoqdalar ko'plab insonlarning iymonlari arzimas kichik muammoga yo'liqqanda ham chayqalishni boshlaydi umidim shuki alloh taolo bizni iymoni sustlikdan qutqarib duo ahli tavakkul ahlidan bo'lgan haqiqiy mo'minlardan qilsin duolarimiz bizni u zotga yanada yaqin qilsin alloh bizlarni ibodatlari vasilasi ila iymonlari quvvat oladigan insonlar qatorida qilsin agar alloh taolo sizga so'ragan narsangizni bermasa o'zingizga o'zingiz alloh taolo bergan mana shu holim men uchun eng xayrlisidir deyishni o'rganing bu hayotning imtihoni mana shunaqa bo'ladi o'zingizga o'zingiz men shu narsaga loyiq nima ish qildim degan savolni berishni to'xtating endi bu savolni qaytib so'ramang alloh taolo sizdan nafratlangani yo'q sizni o'z holingizga tashlab ham qo'ygani yo'q u yaratganlarni tark qilmaydi ularni qattiq yaxshi ko'radi bizni hamma narsadan oliy qilib yaratdi va mana shunday chiroyli shakl berdi hayotda ko'rgan kechirganlarimiz biz uchun chiroyli tajribadir hayotdagi barcha go'zal va qadrli narsalar sevgan yorimiz oilamiz ko'zimizni quvontirib turgan har bir farzandimiz alloh taoloning bizga bergan hadiyasidir. ularning birontasini o'zimiz ishlab chiqarmaganmiz u zot bizni yaxshi ko'rgani uchun ham shunday ne'matlarni ustimizdan yog'dirib qo'ygan so'raganimni bermadi deyishdan avval qo'limizda yonimizda bo'lganlarga shukr qilishni o'rgansak alloh taologa bo'lgan munosabatimiz o'zgaradi o'shanda tinimsiz shikoyat qiladigan insonlardan bo'lmaymiz o'zimga ham sizlarga ham eslatib o'taman men hamma narsaning eng yaxshisiga munosibman degan fikr yaxshi fikr emas bu sog'lom qarash ham emas nimaga munosibligimizni faqat alloh biladi esingizda bo'lsin mavzuni hech narsaga arzimasligimizni aytishdan boshlagan edik qul hech narsaga haqli bo'lmaydi biron narsa so'rashga haddi sig'maydi hojasi unga o'zi xohlaganini ehson qiladi shuning uchun bizniki bo'lib turgan barcha narsalarni alloh taoloning bizlarga qilgan ehsoni deb tushunishimiz lozim robbimiz bizlarni shukur hamda tavakkul qiladigan duolari qabul bo'ladigan bandalardan qilsin chorasiz qolganda qilinadigan duo bu qismda qur'onning yigirma sakkizinchi surasi bo'lmish qasos surasidagi bir oyat haqidagi mulohazalarimizni siz bilan bo'lishmoqchiman muso alayhissalom qissasi qur'onning ko'plab joylarida zikr qilingan bu surada esa alloh taolo bizlarga tur tog'ida u zot bilan gaplashishidan oldingi hayotlariga oid narsalar haqida ma'lumotlar beradi muso alayhissalomning hayotlaridan ba'zi lavhalar keltiriladi mana shunday sahnalardan biri misrdan qochib madiyanga qarab ketayotgan paytlardagi voqea u zot jinoyat qilganlikda ayblanayotgan edilar musht tushirgan odamlari o'lgandi hamma joydan u kishini qidirayotganlari uchun misrdan qochib ketishga majbur bo'ldilar u zot haqida o'lim farmoni chiqqan qayerda qo'lga olinsa o'sha joyning o'zidayoq o'ldirilishlari tayin edi alloh taolo u zotni cho'lga yo'llab qo'ydi cho'ldan yurib borib madiyanga yetdilar madiyan cho'lning o'rtasida joylashgan ichida ba'zi suv havzalari ko'l va ko'lmakli suvlar bor to'xtash uchun ham juda qulay joy edi muso alayhissalom o'sha joyda to'xtab biroz dam olib suv ichdilar alloh taolo marhamat qiladi bir to'p odamlarning hayvonlarini sug'orayotganini ko'rdi va ulardan boshqa qo'ylarini suvdan qaytarayotgan ikki ayolni ko'rdi qasos surasi yigirma uchinchi oyat ya'ni butun qishloq aholisining qo'ylari echkilari tuyalari va sigirlari suv ichayotganida ulardan uzoqroqda tepalikda turgan ikki yoshgina ayol hayvonlarini suv ichishga tushirmay hayvonlarni qaytarish bilan ovora edilar bu holga guvoh bo'lgan muso alayhissalom ularning oldiga chiqdilar va o'rtada quyidagicha suhbat bo'lib o'tdi u sizlarga ne bo'ldi dedi ular cho'ponlar qaytmagunlaricha sug'ora olmaymiz otamiz qari chol dedilar qasos surasi yigirma uchinchi oyat muso alayhissalom nima qilyapsizlar nega hayvonlaringizni sug'ormayapsizlar deganda cho'ponlar ketmaguncha hayvonlarimizni sug'ormaymiz otamiz qari chol dedilar ya'ni bu odamlarning orasiga kirmoqchim emasmiz chunki ularning ko'plari ayollarni hurmat qilmaydigan yaramas kimsalardir ular bizga tegajog'lik qiladilar biz ular bilan ro'baro bo'lgandan ko'ra ishlarini bitirib ketgunlaricha shu joyda kutib turganimiz yaxshiroq ular ketganlaridan keyin hayvonlarimizni sug'oramiz otamiz qari chol otalarining qariligini aytishlaridan maqsad otam qari uyimizda u kishidan boshqa erkak kishi yo'qligi uchun bu yerga kelishga majburmiz deyishmoqchi edi muso alayhissalom ularga bir og'iz ham gap aytmay qo'ylarni olib sug'orishga ketdi sug'orib bo'lgandan keyin ayollarning oldiga qaytarib olib keldi bas ikkovlariga hayvonlarni sug'orib berdi so'ngra soyaga qaytdi va ey robbim albatta tushurajaging har bir yaxshilikka muhtojman dedi sizlar bilan birga o'rganmoqchi bo'layotgan oyati karimamiz mana shu muso alayhissalom ularning hayvonlarini sug'orib berganlaridan keyin soyaga qaytdi u yerda biroz dam olganlaridan keyin darhol alloh taologa yuzlanib robbim menga qanday yaxshilikni ravo ko'rsang qanday lutf ko'rsatsang norozi bo'lmayman men har qanday ne'matingga muhtojman deya munojat qildilar muso alayhissalomning mana shu duolari qur'oni karimdagi mashhur duolardan biridir bu juda ham kuchli duo u zot bu duoni qilayotganlarida oldilarida biron kishi yo'q edi yoki duolariga minglab odamlar omin deb turmagandi o'z hollaricha bir daraxtning tagiga o'tirib duo qilgandilar lekin u zotning duolari alloh taoloning dargohida maqbul bo'ldi hamda buyuk zotning buyuk kalomidan joy oldi biz to qiyomatgacha muso alayhissalomning tillaridan to'qilgan ushbu kalimalarni takrorlashda davom etamiz mening bu oyatdan olgan birinchi xulosam hamda sizlarga aytmoqchi bo'lgan qoidam odamlarga yordam berganingizdan keyin ularning rahmat aytishlarini kutmang ularga yordam qilishingizdan maqsad maqtov gaplarni eshitish bo'lmasligi kerak muso alayhissalom o'sha ikki ayolga yordam berganida qur'oni karimda ularning ikkisi ham katta rahmat dedilar deyilmadi muso alayhissalom ham ularga qarab hech qisi yo'q arzimaydi demadilar muso alayhissalom hech narsadan umidvor emasdilar hatto ular bilan bir masalada gaplashmadilar ham zero u kishining ayollari bilan suhbatlashishga ishtiyoqlari ham yo'q edi soyaga qaytar qaytmas duo qilishlaridan u zot suhbatlashmoqchi bo'lgan yagona zot alloh taolo ekanligi namoyon bo'ladi ularning gaplarini jim eshitib ortiqcha savol bermasdan qo'ylarni sug'orish uchun haydab ketdilar buni faqat alloh rizoligi uchun qilgan edilar mukofotini alloh taolodangina kutdilar endi o'zimizga bir nazar solaylik biz ham juda ham ko'p yaxshilik qilamiz lekin ichimizda manfaatdorlik tuyg'usi ham bor birovga yaxshilik qilgandan so'ng albatta foyda kutamiz mana shu joyda juda ham muhim bir narsani o'rganib olishimiz kerak sof niyat bilan kimgadir yaxshilik qilib mukofotini faqatgina ta alloh taolodan kutib undangina so'rasak ana o'shanda alloh taoloning bizga berayotgan ne'matlari sanab adog'iga yeta olmaydigan darajada ortib ketadi insonlar ko'pincha bir birlariga yordam bera turib bugun men senga yaxshilik qilyapman ertaga sen ham menga yaxshilik qilasan degan fikrda bo'ladilar aynan shuning uchun qur'oni karimdagi minglab oyatlar ichidan shu duoni tanladim muso alayhissalom uysiz qochqin dedilar kiyishga ustidagilardan boshqa hech vaqo yo'q hatto yeyishga ham biror narsalari yo'q edi bu ko'lning oldida biroz dam olib suv ichish uchun to'xtagan edilar juda nochor holda bo'lsalarda ikki ayolga yordam bera turib ulardan hech narsa kutmadilar mana hayvonlaringizni sug'orib keldim endi menga qancha haq berasizlar demadilar ishni qilib bo'lganlaridan so'ng haq so'rashga ham haqli edilar bunday qilsalar ham hech kim u kishini ayblamasdi tekinga bu ishni qilib berishga majbur ham emasdilar bundan agar insonlarga chin ko'ngildan biron yordam bersangiz ulardan biror narsa kutmang degan gap chiqadi agar biror narsa kutadigan bo'lsangiz buni eng boshidan aytib qo'ying ko'pincha masjid qurilishlari uchun ko'ngilli bo'lib boramiz ammo ichimizda masjid qurilishida katta yordam berdim shu masjid ochilishida katta tadbir ekan. menga biror hadya berishsa kerak hammaning oldida meni maqtashsa kerak degan o'y o'tadi shunaqa fikrda bo'ladigan bo'lsak bizga beriladigan savobdan umidimizni uzishimiz kerak alloh hamma narsani ko'rib turibdi biron narsa kerak bo'lsa allohga yuzlanishimiz kerak muso alayhissalom savobli ishni qilib bo'lib alloh taolo bilan niyoz qilib qur'oni karimdagi eng ajoyib gaplardan birini aytmoqdalar ey robbim albatta tushurajaging har bir yaxshilikka muhtojman qasos surasi yigirma to'rtinchi oyat uyi yo'q ovqati yo'q boshqa biror narsasi ham yo'q kishiga suv bilan soya ham katta narsa bundan boshqa narsa so'rasalar ham bo'lardi lekin avval oldilaridagi narsalarga qarab ey allohim men sendan juda ham minnatdorman bu narsalarga juda ham muhtoj edim demoqdalar boshqacha qilib aytganda alloh taolodan bundan ham ko'prog'ini so'rashdan oldin avvaldan berib qo'ygan narsalariga e'tiborni qaratmoqda berilgan shugina ne'matlar evaziga qilayotgan minnatdorchiliklari qanday ham ajoyib a duoning diqqatga sazovor jihatlaridan yana biri shuki muso alayhissalom biroz oldin boshqasini himoya qilaman deb bir kishini o'ldirib qo'ygan edilar o'lgan odam Fir'avning qiptiy askari bo'lib chiqadi bo'lib o'tgan voqea sababli allohdan uyalayotgan edilar qalblarida aybdorlik hissini tashiyotgan edilar balki shuning uchun ham berganiga qattiq quvonayotgan bundan kattaroq narsa so'rashga uyalayotgan edilar har birimiz hayotimizda katta kichik gunohlarni qilganmiz va qilishda davom etyapmiz xo'sh siz bir xato qilganingizdan keyin nima qilasiz aybdorlik hissini tuyasizmi biz gunohlarimizni bilib turib ham ularni unutib yuboramiz o'zimizni aybdor his qilmaymiz bemalol xohlagan narsamizni so'rayveramiz yuqorida aytganimdek gunohlarimizdan oz bo'lsada uyalib restoranda o'tirib buyurtma berayotgandek duo qilmaylik shuncha gunohimiz bo'la turib bizga tinimsiz yog'dirilayotgan ne'matlarning shukrini ado etaylik yaxshilik qilishning imkonini toping aminmanki siz muso alayhissalom qilgan ishni qilmagansiz qilgan jinoyatingiz sababli ortingizdan hech kim quvib kelmayapti yashirinishingizga hojat ham yo'q alloh taolo yuqorida zikr qilib o'tgan misoldan xulosamiz shuki alloh taolo gunohlarimizni berkitayotgan ekan demak ahvolimiz o'ylaganimizchalik yomon emas biz ham gunohimizni o'ylab tushkunlikka tushib dardimizni hammaga aytib yurishimiz shart emas tezroq tavba qilib o'rniga savob ishlarni qilishimiz kerak ushbu oyat karimada insonlar uchun ulkan saboq bor ya'ni agar gunoh qilgan bo'lsangiz mag'firat qilinishi uchun insonlarga yaxshilik qilishga shoshiling muso alayhissalom ochlik va tashnalikdan o'lim yoqasiga kelib qolgan edilar shu hollarida yordamga muhtoj ikki ayolni ko'rib qoldilar shunda darhol o'rnlaridan turib ularga yordam berdilar vaholanki ular yordam so'rashmagandi lekin u zot yaxshilik qilish fursatini qo'ldan boy bergilari kelmadi oldin biroz dam olay keyin borib ko'rarman demadilar yoki bu ayollar qo'ylarni sug'orib bo'lishibdi shekilli deb o'ylashlari ham mumkin edi lekin muso alayhissalom zakovatli inson edilar ularning qalblarida ayblarini yuvish uchun kimgadir yordam berish istagi paydo bo'lgandi chunki u zotning qalbida kimgadir yordam berishga muhtojlik bor edi agar sizda o'tmishda qilgan xatolaringizdan uyalish tuyg'usi bor bo'lsa o'zingizda yaxshilik qilish uchun alanga paydo bo'ladi agar yaxshilik qilish imkoni chiqib qolsa qanchalik charchagan horg'in tushkun kayfiyatda bo'lsangiz ham o'zingizni yaxshilik qilishga ruhlantirasiz muso alayhissalom qilgan duoning quyidagicha ma'nosi ham bor ey allohim men o'tmishda ulkan xato ish qilib qo'ydim shu bois gunohimni kechirishing uchun nimani ravo ko'rsang ham roziman har qanday ishni rozi bo'lib qilaman bu ayollarga yordam berish imkonini nasib qilganing uchun o'zingga shukurlar bo'lsin agar tilanchiga sadaqa bersangiz unga yordam qilgan bo'lmaysiz aslida u sizga yordam qilgan bo'ladi u hisob kitob kuni sizning foydangizga guvohlik beradi gunohingiz mag'firat qilinishi uchun vasila bo'ladi siz ularga faqatgina bu dunyoda yordam berdingiz lekin ular sizga oxiratda yordam beradi insonning ahvoli shunday o'zgarib turadi ey robbim albatta tushirajaging har bir yaxshilikka muhtojman duosida yana bir muhim nuqta bor muso alayhissalom ushbu duoni qilganlarida o'zlaridagi bor narsaga shukur qilishi kerakligini bilar edilar ya'ni muso alayhissalom ovqatga tunab qolish uchun joyga himoyaga va biror ishga muhtojliklarini o'zlari ham juda yaxshi bilar edilar lekin u zot shularning birontasi uchun alloh taologa iltijo qilmadilar agar allohdan hamma narsani birma bir so'rash shart bo'lsa nima uchun u zot ey allohim meni to'ydir ey allohim menga ko'proq rizq ber ey allohim menga bir uy ber ey allohim hayotimni o'z yo'liga solib qo'y muammolar ichidaman deb so'ramadilar muso alayhissalom nega bularning birontasi uchun duo qilmadilar masalaga teran nazar soladigan bo'lsak u zot menga nima bersang o'shanga muhtojman deb duo qilib hech narsa kerakmas deb ko'rinayotgan bo'lsalar ham aslida u zot o'zlari muhtoj bo'layotgan hamma narsani alloh taolodan so'ramoqdilar. chunki u zot alloh taolo bandalarining ichidan o'tgan har narsani so'ramasa ham bilishiga ishongan edilar biz ham mana shunday ishonch bilan duo qilishimiz lozim injiqlik qilishga haqqimiz bormi albatta sadaqalar faqirlarga va miskinlarga tavba surasi oltmishinchi oyat alloh taolo faqirlarga va miskinlarga sadaqa berishga buyurib ikkisini bir o'rinda zikr qilmoqda ikkita bir biriga o'xshash kalima bir jumlada yonma yon, -yon ishlatilsa o'sha kalimalar boshqa boshqa ma'noga dalolat qilishini bildiradi ibn manzur lisonul arab asarida yozishicha faqir deb hech narsasi yo'q insonga aytiladi miskin deb ba'zi narsalari bor kishiga aytiladi misol uchun kah surasida masakin ya'ni miskinlar deb zikr qilingan jamoaning kemasi borligi uchun ular shunday zikr qilingan kemaga kelsak u dengizda ishlaydigan miskinlarniki edi kahf surasi yetmish to'qqizinchi oyat kimningdir kemasi bor bo'lsa u baliqchi bo'lishi mumkin yoki kema bilan biror tirikchilik qilishi mumkin xullas pul topish uchun biror ish qila oladi u kishi miskin deyiladi lekin faqir hech narsasi yo'q kishidir arablar yayov ketgan odam uchun har bir ulov saodat bo'ladi deydilar ular bu gaplari bilan kimdir cho'lning o'rtasida ketayotganida birortasi unga eshak beradimi ot beradimi yoki toshbaqa bersa ham ulovning qandayligiga qarab o'tirmaydi xursand bo'ladi bu ulov sal noqulayroq ekan qulayrog'ini bersangiz juda yaxshi bo'lardi demaydi rahmat aytib xursand bo'ladi demoqchi bo'ladilar shuning uchun muso alayhissalom ham alloh taologa yuzlanib ey allohim hech vaqom yo'qligiga roziman biror narsa izlab topishga madorim ham yo'q meni ushbu yo'lga yo'llagan yolg'iz o'zingsan sendan aslo shikoyat qilmayman deb duo qildilar faqir kalimasi ishlatilishining yana bir ma'nosi quyidagicha muso alayhissalom robbiga yuzlanib ey allohim menga nima yuboradigan bo'lsang ham faqir bo'lganim uchun uni o'zim borib ololmayman uni menga keltirguvchi o'zingsan demoqdalar naqadar ajoyib iltijo bu muso alayhissalomning o'z hollaridan roziliklaridir u zot ushbu iltijoni qilganlaridan keyin voqea shunday davom etadi bas ikkovlardan biri hayo bilan yurib kelib otam senga bizlarga sug'orib berganing haqqini berish uchun chaqirmoqda dedi qasos surasi yigirma beshinchi oyat oyat karimada zikr qilingan sug'orib berganing haqqiga qismiga diqqat qiling bas ikkovlardan biri hayo bilan yurib kelib otam sizga haqqingizni bermoqchi dedi shu joyda keltirilgan bas bog'lovchi kalimasi juda ham muhim muso alayhissalom pul so'raganmidilar yo'q ish so'raganmidilar yo'q uylariga taklif qilishlarini so'raganmidilar yo'q ulardan ushbu narsalarning birontasini so'ramagandilar u kishi alloh taologa yuzlanib ey robbim albatta tushirajaging har bir yaxshilikka muhtojman degan edilar xolos alloh taologa shukur qilish ila yuzlansangiz natija mana shunday bo'ladi bu yerda o'ziga xos uslub va qonun bor biz tabiat qonunlari deganimizdek qur'oni karimning ham o'z qonunlari bor u qonunlar tabiat qonunlaridan ancha kuchli tabiat qonunlari o'zgarishi mumkin misol uchun tabiat qonunlariga ko'ra olov yondiradi lekin ibrohim alayhissalom olovga tashlanganida uni yondirmadi suv shaklidan o'zgarmasligi kerak lekin muso alayhissalom asolarini suvga urganlarida u o'z shaklini saqlab qololmadi chunki alloh taoloning hukmi shunday bo'ldi alloh taolo xohlaganida tabiat qonunlarini o'zgartiradi lekin alloh taoloning kitobida joy olgan qonunlar hidoyat qonunlari aslo o'zgarmaydi duo qonuni aslo o'zgarmaydi agar alloh taolo sizga bergan ne'matlari uchun shukr qilsangiz alloh taoloning sizga beradigan ne'matlari ortib boradi so'ngra haligi ayol muso alayhissalomning yoniga kelib otam senga haq bermoqchi dedi shunda muso alayhissalom men buni faqat alloh roziligi uchun qildim bu ishim evaziga haq olmayman demadilar muso alayhissalom ayolning ushbu taklifi alloh taologa qilgan duolarning ijobati ekanligini darhol anglab yetdilar u zot bugungi kunda uchrab turadigan soxta takalluvchilarga o'xshab yo'q rahmat menga hech narsa kerakmas haqqini berishingiz shart emas demadilar gohida insonlar sizga yordam berish uchun biror nimani taklif qilsalar o'sha narsa qilgan duoyingiz ijobati ekanligini unutib qo'ymang agar sizga kimdir biror ish taklif qilganda siz yo'q rahmat men bu yaxshilikni qabul qilolmayman desangiz men sizdan siz nega allohning yaxshiligidan yuz o'giryapsiz deb so'rayman muso alayhissalom sizdan ko'ra kamolotga erishgan zot edilar shu paytda tortinib uyalib o'tirmadilar men chin ko'ngildan yordam bergandim hech narsa kerak emas demadilar siz nega bunday qilyapsiz muso alayhissalom hamma narsani faqat alloh taolodan kutdilar alloh taolo u zotning qarshisiga xaloskorlarni chiqarib qo'yganida ularga yuzlarini ters qilib yordamlarini qaytarmadilar duo qilganingizdan keyin alloh ne'matlarini har xil ko'rinishda yuborishi mumkin shuning uchun e'tiborli bo'lish lozim shukur qiluvchi inson bo'lish haqida shu o'rinda voqeaning davomini ham aytib qo'ysak foydadan xoli bo'lmaydi muso alayhissalom ixlos bilan qilgan o'sha duolari sababli ularning uylariga mehmon bo'lish yoki haq olish bilangina kifoyalanib qolmadilar o'sha odam qizini u zotga nikohlab berishni taklif qilgach o'sha qiz bilan oila qurdilar natijada uyli ishli va oilali bo'ldilar muso alayhissalom birgina o'sha duolari tufayli hamma narsaga ega bo'ldilar u zot o'sha ishni faqat alloh taoloning roziligi uchungina qilgandilar muso alayhissalom alloh taolo ala, o'ziga bergan ne'matlarga shukr qilgani uchun cho'lning o'rtasida hech kimi yo'q bo'lishiga qaramay yangi hayot boshladilar biz ham shukr qiluvchi insonlar darajasiga chiqishimiz kerak muso alayhissalom kabi hayot cho'lining o'rtasiga tushib qolganimizda ham shukr qiluvchi banda maqomimizni saqlab qolishimiz kerak muso alayhissalom o'zini ikki marta cho'lda ko'radi birinchisi yolg'iz o'zi askarlardan qochayotganida ikkinchisi bani isroil qavmining boshlig'i sifatida fir'avinning askarlaridan qochayotganida muso alayhissalom bani isroil bilan o'sha diyordan qochib ketayotganida ularga qarata va robbingiz sizga qasamki agar shukr qilsangiz albatta sizga ziyoda qilurman deb marhamat qildi dedi ibrohim surasi yettinchi oyat cho'lning o'rtasida issiqlik qiyinchilik va suvsizlikdan shikoyat qilayotgan qavmiga qarab robbingiz sizlarga agar shukur qilib tursangiz batahqiq sizning rizqingizni keng qilib beraman deb marhamat qildi dedi muso alayhissalom bani isroilga o'z hayot tajribalaridan o'tgan yuqoridagi duoni o'rgatdilar chunki ushbu duoni oldinroq o'zlarida sinab natijasini ko'rgandilar ya'ni u zot alloh taologa shukr qilganida haq taolo u zotga mo'l ko'l rizq bergandi asamki agar shukr qilsangiz albatta sizga ziyoda qilurman bu shunaqangi kuchli duoki bani isroilga o'rgatilgan duo bo'lishiga qaramay alloh taolo uni qur'oni karimga kiritdi xulosa shuki o'zimizda bor narsalarga shukr qilishni o'rganishimiz kerak o'zimizda yo'q narsalar uchun siqilmasligimiz kerak hozir o'zimizda nima bo'lsa o'shanga rozi bo'lishni o'rganishimiz kerak alloh taolo robbimizdir biz alloh taoloning bandasimiz agar shu duoni qalbimizga jo aylab chin ixlos bilan amal qilsak alloh taolo o'zining cheksiz ne'matlari ila bizni siylaydi albatta sabr qiluvchilarga ajrlari hisobsiz to'liq berilur zumar surasi o'ninchi oyat sabr qiluvchi insonlar shak shubhasiz cheksiz ajr mukofotlarga ega bo'ladilar alloh taolo barchamizga ushbu mo'tabar duoni butun borlig'imiz bilan o'rganishimizni nasib etsin omin